Ha, bir bog'lab qo'yilganda bu. 12 million aytilyapti. Nechinchi bolasi buni? Birinchi. Necha litr sutga? 6. 6 litr sutga. Mana bolachasi 13-cha. Chilladan chiqmagan avlmi? Toza tug'ilgan. 12 bozor necha pul savdo qildi buni? 9 million. 9 million bozor savdo qilibdi. Telefon raqamingiz? 99lik. 99lik. 273 65-62 şu rakamlara gel okuya çıkabilirsiniz. Assalamu alaikum aziz YouTube şovcular ve kanalımız obunachilari. Buxoro viloyati Jon Dortmanni Dalmundagi Jumamol bozoridan sizlarga ona bola sigirlardan yemlangan buqalardan hammasidan bitta video qilamiz. Marhamat. Videonu görüşünü aldım. Bir donadan like yükmesini bozup koyuşunu unutmayın. Fikir mülakazalarınızı komentariyada kütüb olamayın. Agar kelaman tuman bo'lishiga qaramasdan keldik. Maksimal darajada like'ni bosib, avvalgi statistikalarga yetib olaylik. Azgacha tushib qoldikilar. Ertaga nasib bo'lsa, xudo xohlasa, Olotni bozordan ham sizlarga videolarni qilamiz. Yakshanba kuni Qarako'lga boramiz deb turibmiz. Sizlar qo'llab-quvvatlab tursangizlar, nasib bo'lsa, mana shu videolarimiz 1000 like olsa agar nasib bo'lsa, ertaga ham, yakshanba kuni ham Qarako'l Olot mol bozorlariga boramiz akalar. Patdishkada bilasizlar degan umiddamiz. Bosamiz. Hammalaringizga juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin. 3 fevral 2023 yil. 100 ming kam 8 millionga savdo bo'lyapti mana shu ana. Bo'lamiz. Savdo qilyapti. Nechinchi bolasi buni? 3-chi bolasi. Bolasi bu qachami? Yo'q, uni bu qacha? 3-chi bolasi. 100 ming kam 8 milyonga savdo bo'lyapti. Barakasi chiqyapti mana. Mana akalarim bular olinganlaridan ekan. Bolachasi 13-cha. Ikkinchi tug'ishiga. Mana bu yerda ham bog'lang. In chamber dozda? Ha, sotilmaganmi? Sotiladi 12 deb. Ha, 12. Bolachasi bor, zo'r ekanda. Assalomu alaykum. Rajabovni. Rajabov necha pul bo'ldimi? Yaxshimisiz? To'laysiz, bo'ldi necha pul bo'ldi? 11 million deymiz, kelishtirib beramiz. 11 million aytilyapti. 9 million beradi. 9 million nechinchi bolasi? 1. Sementaga naslga qo'lgan. Necha litr sut beryapti? 7 litr, 8 buzoqdan boshqa da. Buzoqdan boshqa 7-8 litrgacha sut berayotgan ekan. Telefon raqamingizni ayting. 99lik. 99lik. 068. 068. 1550. 1550. Shu raqamda yana bor sotiladigan. Shu raqamda yana bor ekan uylarda. Ezi bu qachalaridan ham hammasidan bor. Tuman tushgan. Eng kattasi. Bo'g'oz ham? Ketilib turibdi. Nechinchi tug'ishiga bo'g'oz? Bo'g'oz birinchisiga. Yana bu sheriklari uchinchisiga bombalar shu ko'p qatlar. Bu yerda. Bu necha pul ekan aka? 8.5 deb. 8.5 million aytilyapti. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi. 13-chami? 13-chi. 13-chi suti? 5 litr. 5 litr. Bozor necha pul savdo qilyapti? 7. 7. Bozor savdo qilgan demak. Telefon raqamingiz? 93lik. 968. 96-89. Şu rakamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Necha pul bo'ldi aka bu? 9 million. 9 million aytilyapti ana bolasi. 13-cha. Nechinchi tug'ishiga bu sigir? Nechinchi tug'ishiga? Birinchisiga. Necha litr sut? 4-5 litr. 4-5 litr. Ichib qo'zammi? Necha oylik ichib qo'z? 1-2 oylik. 3 oylik ichib qo'zam ekan. Bozor nechagacha savdo qildi? 8. 8 million bozor savdo qildi. Telefon raqam qoldiramizmi? Shu yerda sotasiz, ha? Mayli, tog'ajon. Necha pul ekan aka bu? Assalomu alaykum, qarshimiz. Bular 8dan yomon bug'oz, 8 oylik. 9 oylik bug'oz, 8dan 16. Bir joyiga necha pul savdo bo'ldi? Buni 14 savdo bo'lyapti, ana savdo qilyapti. 14 bir joyiga savdo bo'lyapti, demak. Necha pul bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Aka.
Kurumsuz çarçam örüsü. Ne çıpıl böyle hakem? Sakkes. Bozor ne çıpıl sağda okullu bu ne? 72 geçer bozor sağda okullu tutuyorum. Ne çıpıl eken hakem? Ön yarım? Sakkız yarım sağda okullu yotken. Sakkız yarım sağda okullu yotken. Ne çıpıl lan böyle hakem bu kaçala? Bunusu 6 yarım, bunusu 7 yarım mı? Bozor ne çıpıl sağda okullu bir coya gel. Ege, bir joyga savdosi qancha bo'ldi? 11 yarim bir joyga savdo bo'ldi demak-a. Telefon raqam qoldiramizmi? Nechilik? 91 lik 241 45 51 shu raqamlarga aloqaga chiqasizlar demak. Nech bilan bo'ldi aka? 5 yarim unisichi energisi. Olt yarım. Bir joyga savdo bo'ldimi aka? Necha? 10. Ikkalasiga bir joyga 10 savdo bo'lgan. Telefon raqam qoldiramizmi aka? Telefon raqam. Ayting nomeringizni. 97 lik 307 25 26. Marhamat shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Necha pul? Ha, buni savdo so'radi. Mana bu bilan so'radi. Lekin Assalomu alaykum. Aka, yaxshi. Necha pulga savdo bo'libdi? 7 million 7 million 800 akalarim savdo qilyaptilar. Qo'yga tashlanglar. 7 million 800 aka yaxshimiz. Sonlaringiz yaxshi. 7 million 800 ga baraka bo'lyapti mana shu. Aka ukalarim, boshida ham aytib o'tib ketdim. Havo tuman bo'lganligi uchun ona bola sigirlar ham kam chiqqan. Hammasidan obshi bitta video qilamiz. Necha pul bu aka? 8 million. 8 million nechta tuqqan bu? Tug'magan hali. 8 million aytilyapti, tug'magan. Uni jilladan. Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka bu? 3.5. Qonojincha. 3.5. Bozor necha pul savdo qilyapti? 302. 3 million 200 bozor savdo qilayotgan ekan mana shunga. Hozir necha puldan bo'ldi aka bular? 4 milliondan. 4 milliondan aytilyapti. Bir joyga necha pul savdo bo'ldi ikkalasi? 7 million bir joyga savdo bo'libdi demak, berilmagan. Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting nomeringizni. 97 300 14 64. Ay bor, joydan keyin. Necha puldan bo'ldi bu qachalar? Qachalar qara, pulimni o'yla ko'rding, ha? Aha. Lekin bizdan rasmiyomi? Ana rasmiy chini. Bo'lmoqinda, bizdan rasmiy. Buni ham. Qizil shapka deb. 66 bo'ldi. İkkalasi bir joy olmuş oldu bo'lyaptimi? Yo'q, yo'q. 7 deringlar beraman dedi. 7. Bu qacha? Bachani o'r. 93 lik 455 32 32 nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Mana mashinada ham yozib qo'yilgan. Ko'pchilik aytadi, aka nomerni yoddan bilasizku deb. Chunki mashinalarda yozib qo'yilgan ko'zga tashlanadi mana. Xizmatlari ham bor. Yuk tashish xizmatlari ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Uylarda bu qachalardan ko'p. Necha puldan bo'ldi aka bular? Assalomu alaykum. 7.5 deymiz. Ikkalasi bir joyga 7.5, 5 oylik, 6 oylik. Bozor necha pul savdo qildi? 6.5 bozor savdo qilibdi demak. Ikkalasi ham qonojincha. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam. Mayli. Necha puldan bo'ldi aka bular? 7.5 bir joyga, ha? 7.5 bir joyga. Bozor necha pul savdo qildi? 7 million bozor ikkalasini bir joyga 7 million savdo qilibdi. Biri bu qacha, biri qonojincha. Telefon raqam qoldiramizmi? Mayli tog'ajon. Necha pul bo'ldi aka bu qacha?
Qorasi 6 million, qizili 4 million. Bu qacha qizili? Bozor nech pul sotib oldi bir joyiga? Bir joyiga 7 million so'radim. 7 million. Bu haftagi bu qachani chiqarmadingiz? Chiqdi-ku. Chiqdimi? Ha. Narimon Rinati. Ana bu kishi ham. Telefon raqam qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 99lik. Ha, ayting nomeri. 99lik 155 55 13. Shu raqamlarga aloqa qilib chiqarasizlar. Nechta puldan o'yladi aka bular? Bu ham mana aka. Bu ham 4200 dan deb aka. 4 million 200 dan aytilyapti mana. Bir joyiga nechta pul bo'ldi savdosi? Na, bittasi sotildi. Demak, hozirgi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Yemlangan buqalardan ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz, bitta ikkita bor edi mana shu yerda. Aytaman, havo tumanligi uchun ozgincha mol kam kelgan. Bu nech pul bo'libdi buqa? Inch pul? Assalomu alaykum. Dozda indim. 12 yarim. Ega shana nima chana? Mana bu yerda ham mana katta bitta yemlangan buqa bor, shuni ko'rsatamiz sizlarga. Nech pul ekan akabi? Assalomu alaykum. Solgatona 17 million. Bozor nech pul sotib oldi bunga? 16.